The love of Muhammad and his family is my true religion, my reason to be. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram aziz jamoatul muslimin, mana payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning siratlaridan, hayotlaridan gapirib boryapmiz. Siz aziz jamoatdan uzr so'ragan holatda shuni bayon qilib qo'ymoqchimizki, bizlar turli tarix kitoblaridan olib arabiy matnlarini tashlab faqat o'zbekcha ifoda qilyapmizki, tushunish oson bo'lsin deb. Va ahli ilm, ulamo, tarixchi va boshqalardan bizni doimiy bu tarixiy darsimizga quloq solib turganlardan bir uzrimiz borki, biz nihoyat darajada qisqa aytishlikka harakat qilyapmiz, chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hayotlari azizlar bu 63 yoshda olamdan o'tgan bo'lsalar, buni gapirib berishlikka o'zi bitta insonni umri kifoya qilmaydi. Shuning uchun biz eng qisqa joylardan aytishlikka harakat qilyapmizki, ozgina bo'lsa ham Rasulimiz alayhissalotu vasallamning hayotlarini o'rganib qolinsin. Maqsad payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning hayotini o'rganish. Maqsad u zotga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilish. Demak azizlar, ushbu tarixiy voqea Abu Tolibda jiyaniga bo'lgan yana mehrini oshlikka sabab bo'ldi. Chunki aytib o'tganimizdek, Muhammad sallallohu alayhi vasallamda hech kimda yo'q bo'lgan ajib bir mo'jizalar, ajib bir holatlarni ko'rdi. Bu narsa shu paytgacha biror bir insoniyatda bo'lmaganligini, ayniqsa Buhayro degan o'sha rohibning e'tirofi Abu Tolibda juda katta taassurot uyg'otdi. Ana shundan keyin qaytib kelar ekan, yanada yosh Muhammad alayhi salomga o'zini mehrini, muhabbatini yana ziyoda qildi. Uning ayoli Fatima ham yana Muhammad alayhi salomga o'zini farzandlaridan ko'ra ko'proq muhabbat qo'ya boshladi. Payg'ambarimiz alayhi salom azizlar yosh bo'lishlariga qaramasdan o'sha davrda Abu Tolibni va boshqalarni qo'ylarini boqib beradigan cho'ponlikka ham mashg'ul bo'ldilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning birinchi qilgan ishlari ham mana shu bo'ldi. Albatta Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zlari buni keyin payg'ambar bo'lganlarida ham yoshlik chog'ida qo'y boqqanliklarini ko'p gapirib o'tardilar. Rasulimiz alayhisolam faqatgina o'zining amakilari Abu Tolibni, balki boshqalarini ham qo'ylarini olib dalaga chiqib ketar, ularga qarab cho'ponlik qilar edi. O'sha cho'ponlik qilish asnosida boqqan qo'ylari boshqalarga nisbatan yaxshi semirar, sersut bo'lar va ular nihoyatda fayizlik, barokatli bo'lardi. Payg'ambarimiz alayhisolam esa toza havoda, yana tafakkur, tadabburda mana shu qo'ylarni boqib yurardilar. Kunlar o'tib borardi azizlar. Payg'ambarimiz alayhisalom ham asta-asta ulg'ayib bordi. Bilasizmi azizlar, payg'ambarimiz alayhisalomni yoshligida butun Quraysh qabilasi, nafaqatgina Quraysh qabilasi, o'sha atrofdagi hammalarni e'tirof qilgan ajib bir sifati bor. Bu sifati bizga juda katta ta'lim bo'ladi. Rasulimiz alayhisalomga Muhammad Amin, ya'ni omonatdor, rostgo'y degan nomni qo'yganlar. Chunki go'daklik chog'ida ham, o'smirlik chog'larida ham payg'ambarimiz alayhisalom biror marta omonatga xiyonat qilmaganlar azizlar. Biror marta ham yolg'on gapirmaganlar. Yana bir narsa bizga juda ta'lim bo'ladiki, o'smirlik chog'ida ham, yoshlik chog'ida ham biror marta jahiliyatda ishini qilmagan ekan azizlar. Hatto bir marta o'sha jahiliyatdagi johillar bayramini oldiga chiqib qolganlarida u yerda bo'layotgan johilli bir ibodat, johilli bir bayramona bir holatni ko'rmoqchi bo'lganlarida Alloh haqqazza va jalla u zotning ko'zini uyquga ketkizgan va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari ishtirok etish u yoqda tursin, hatto ko'zi bilan johiliyatni biror bir narsasini, ibodatini yoki ularni biror bir bayramini ko'rmaganlar. Alloh mana shundan ham ehtiyot qilgan. Rasulimiz alayhisolatu vasallam juda ham omonatdor bo'lganligi uchun hammani orasida mashhur, hurmatga loyiq edi. Biror bir kishi u zotga yuzlariga tik qara olmas, balki doim hurmatda, ehtiromda
U kishi kelganda o'smir yigit bo'lsa ham hamma o'zini yo'qotar edi. Kunlar o'tib borar. Payg'ambarimiz alayhi salom 25 yoshga kirgan mahalda o'sha Makkadagi zodagonlardan, asl zodalardan biri bo'lgan Huvaylidning qizi Xadicha ismli ayol o'zining karvonini savdoga yubormoqchi bo'ldi. Xadicha onamizni gapirishdan oldin bu ayol haqida ham bir ozgina ma'lumot berib qo'yishligimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Azizlar, Xadicha onamiz bu Huvaylid degan odamni qizlari bo'lib 5-chi bobolarida Qusayda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga shajaralari tutashadi. Xadicha onamiz jahiliyat davrida ham nihoyatda o'zlari pokiza bo'lganligi uchun Tohira laqabini olganlar. Pok degan laqabni olganlar. Nihoyatda pokiza, nihoyatda pok, o'ta adolatli, nihoyatda husni xulq sohibasi edilar. Tabiiyki azizlar, rasulimiz alayhisolatu vasallamdek zotga hatto jufti halol bo'lishni ham yaratgan Robbimiz o'zi iroda qilishligini yodimizdan chiqarmasligimiz kerak. Xadicha onamiz azizlar Rasulimiz alayhissalatu vasallamdan avval ham 2 marta turmush qurganlar, lekin turmushlari yaxshi bo'lmasdan ajraganlardan keyin bundan keyin aslo turmush qilmayman deb o'ylaganlar. Va hamma o'sha atrofdagi qancha zodagon va badavlat o'zining qabilasida eng obro'mand bo'lgan kimsalar ham Xadicha onamizdek ayolga uylanishni orzu qilgan bo'lsalarda, Xadicha onamiz o'zlarini nihoyatda ehtiyot qilib turmushga chiqmasdan yurganlar. Ammo Xadicha onamiz yaxshigina tijoratchi bo'lganlar, tojira bo'lganlar, ayol bo'lganligi uchun ushbu tijoratini yurgizishlikda boshqalarni, boshqa erkaklarni, xizmatchilarni yordamiga ehtiyojlar tushib turardi. Ularning karvonlarini uzoq tomonlarga, Shom va Sharifga, Yamanga boshqa bir xizmatchi olib borishlari lozim bo'lardi. Xadicha onamiz ham doim mana shuni o'ylab, o'ziga yaxshi bir karvonboshi izlar. Ba'zi karvonboshilar esa ko'ngildagidek bo'lmas, xiyonat ham qilar. Shuning uchun Xadicha onamiz yaxshi bir omonatchi, o'ziga munosib bo'lgan bir karvonboshini yordamchini izlab yurardilar. Ayni paytda esa Makka mukarramada eng omonatdor zot bu yosh o'spirin, endigina 25 yoshga qadam qo'yayotgan Muhammad Amin alayhi salatu vasallamdan boshqa ishonchli omonatdor yo'q edi. Xadicha onamizning yana bir jihati azizlar, uni Varaqa ibn Nawfal degan amakilari diniy kitoblarni avvalgi Musa alayhisalomga nozil bo'lgan Tavrot, Iso alayhissalomga nozil bo'lgan Injil va boshqa islomdan avvalgi payg'ambar alayhissalomlarga kelgan dindan boxabar bo'lgan diniy ma'lumotga ega bo'lganligi uchun Xadicha onamizga vahdoniyatni, avvalgi o'tmish payg'ambarlarning dinini, yolg'iz Alloh haqqazza va jallagagina ibodat qilib kelganliklarini, Ibrohim halilulloh va Ismoil alayhissalomlarning hayotlaridan gapirib berib ham turardi. Va ba'zan Xadicha onamizga avvalgi kitoblarda oxir zamon payg'ambarining xabarlarini ham aytgan edi. Xadicha onamiz hayron bo'lib, oxirgi zamon payg'ambari qayerda keladi, kim bo'ladi degan savollariga Varaqa ibn Nawfal oxir zamon payg'ambari mana shu Makka mukarramada tug'ilishi mumkinligini, kitoblarda shunday bayon qilganligini, u zot tug'ilganda otasini ko'rmasligini, onasiz o'sish voyaga yetishligini va yuzida, peshonasida umman ajib bir nur borligini va boshqa sifatlarini aytib, hattoki biror marta ham jahiliyat ishini qilmasliklarini, butu sanamlarga bir marta bo'lsa ham ibodat qilmasligini va ulardan g'azablanishligini sifatlarini aytib berardi. Xadicha onamiz esa qalbida mana shu oxir zamon payg'ambariga bo'lgan orzusi uyg'onib borardi. O'sha mahalda arablarda ayollarida yilda bir marta Ka'bani atrofiga to'planib bir o'zlarining tilaklarini so'raydigan kunlari bo'lar ekan. Mana shu kunda Xadicha onamiz ham boshqa ayollar kabi Ka'bani atrofiga to'plandilar. Va mana shu joyda turli duolarni qilishlik uchun kelgan edi. Qayerdandir bir yoshi ulug' bir mo'ysafid odam Ka'bani tavof qila boshladi. Tavof qilib yurar ekan, u odam ehtimolki o'sha avvalgi dinlarni, avvalgi kitoblarni o'qigan, ilmlik, mulohazalik bo'lsa ajab emaski, aylanib yurib ayollarga qarab, ya ma'sharan niso, ey ayollar jamoasi, bugun Ka'bani egasidan, ya'ni Robbimizdan biror bir narsani tilamoqlik uchun kelgan bo'lsalaringiz, oxir zamon payg'ambariga jufti halol bo'lishlikni tilanglar, deb o'tib ketdi.
ehtimol o'tirgan ayollar hech qaysi bo'lganini tushunmadi. Lekin o'tirgan ayollar ichida faqatgina bir ayolning butun vujudi titrab, ko'ziga yosh kelib ketdi. Bu Xadicha binti Huvaylid edi. Chunki amakilaridan o'sha eshitgan xabarlari bo'lganligi uchun qalbida mana shu orzu paydo bo'ldi. Lekin buni hech kim bilmadi. Xadicha onamiz mana shunday ilm va ma'rifat bilan o'zlarini o'sha amakilaridan olgan ma'lumotlarni qalbida saqlab yurardilar. Birdan o'sha karvonlariga karvon boshi qilishlik ehtiyoji paydo bo'lganidan keyin atrofdan eng ishonchli odam Muhammad Amin Abdullohning o'g'li Abu Tolibning jiyani ekanligini bildilar va Muhammad alayhisolatu vasallamga odam yuborib o'zlariga karvon boshi vazifasini bajarib berishligini, tijoratini, xizmatini qilib berishligini so'radilar. Avvaliga amakilari Abu Tolib kelib, yosh jiyanlari Muhammad alayhisolamni oldilarida o'tirib, jiyan eshitgan bo'lsangiz, Xadicha binti Huvaylid degan bu savdogar ayol o'zini karvoniga bir karvon boshi olmoqchi ekan xizmatga. U karvon boshi omonatdor bo'lishligini istayapti ekan. Sizdan boshqa omonatdor yo'q. Agar shu karvonga xizmatga o'tsangiz yaxshi bo'lar edi. Bizni ham oilaviy iqtisodiy ahvolimiz yaxshilanarmidi ekan. Qolaversa, oxirgi paytlarda iqtisodimiz ham yaxshi bo'lmay qoldi, jiyan deb iltimos qildilar. Lekin siz bilan biz bilamizki, Muhammad alayhisalom go'daklik chog'idan to olamdan o'tgunga qadar dunyo uchun chopgan, dunyo uchun yugurgan zot emas edi. Hatto payg'ambar bo'lishlikdan avval ham. Bu gapni eshitganlarida payg'ambarimiz alayhisalom imo qilib, ishora qilib, mayli, Alloh xohlasa chaqirib qolar degan gapni gapirdilar, lekin o'zlari yugurib bormadilar. Ammo Abu Tolib amakilari jiyanlarini o'sha joyga o'zi borishligini, o'zi iltimos qilishligini xohlar edi. Lekin na chora, jiyanini yaxshi biladi. Yoshlik chog'idan dunyodan yuz o'girgan, dunyo uchun hech kim oldida boshini egmagan, mag'rur bo'lgan jiyani bir ayolni oldiga o'zi bormasligini bilar edi. Lekin Alloh haqqazza va jallaning irodasi bilan Xadicha binti Huvaylid o'zi odam yuborib Muhammad Amin alayhissalomni xizmatga chaqirdilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam Xadicha onamizning xizmatlariga borganda Xadicha onamiz yosh Muhammad alayhissalomni yuzlarini ko'rar ekan, o'zini tutishlarini ko'rar ekan o'zini yo'qotdi, hayratlandi. To'g'ri, u undan avval ham bir nechta insonlar bilan muloqot qilgan, qancha xodimlar ishlatgan, lekin bundagini ko'rmagan. Chunki bu zotdagi fayz, bu zotdagi go'zal nur, bu zotdagi muattarlik, bu zotdagi vazminlik, viqor Xadicha onamizni beixtiyor o'zidan ketkizdi. Va o'sha amakisi bilan bo'lgan suhbatlar miyasini chulg'ab oldi. Faqatgina nahotki shu inson shunday bo'lsa deb o'ylardi. Va payg'ambarimiz alayhisolamni hayotlaridan ham qiziqib o'rgana boshladi. Yetim o'sganliklari yo, otasini ko'rmaganliklari va boshqa gaplar ham beixtiyor Xadicha onamizni chuqur o'yga boshlagan edi. Muhammad Amin alayhisolamni karvon boshi qilib olar ekan, butun karvonini, butun tijorat molini Xadicha onamiz Muhammad Amin alayhissalomga topshirdilar. Xadichani bir xizmatkori bo'lar edi, Maysara degan. Maysaraga har safar tijoratda ketayotganda maxsus topshiriq berardi. Maysaraning vazifasi ko'proq karvon boshini tekshirish. Xiyonat qildimi, qilmadimi, tijoratda qanaqa kamchiliklar va qanaqa yutuqlarga erishdi, mana shular haqida hamma ma'lumotni to'g'risini o'zining xo'jayini bo'lgan Xadicha onamizga aytib berishlik vazifasi Maysaraga topshirilar edi. Maysarani Xadicha onamiz qoshiga chaqirdilar. Aytdilarki, Maysara, sen yana tijorat bilan birga borasan dedi. Doimidek Maysara, Xadicha onamiz hozir tijoratda tijorat boshini, karvon boshini faoliyatini kuzatasan, tijoratda xiyonat bo'lgan bo'lmaganligini bilishlik haqida topshiriq beradi deb o'ylagan edi. Ammo boshqacharoq topshiriq aytdi. Xadicha onamiz Maysaraga qarab, sen tijorat bilan, narx-navo bilan ishing bo'lmasin. Karvon boshini kuzatasan. Mana shu karvon boshi bo'lib ketayotgan mana bu o'spirin yigitga, Muhammad alayhissalomga har bir qadamini ko'rasan va nimani ko'rsang, menga aytib berasan dedi. Maysara Muhammad alayhissalom rahbar bo'lib ketayotgan tijorat karvoniga qo'shilib ketdilar. Uzoq safar bo'ldi. Boralingan manzilga yetganda
kutilgandan ham ko'ra ko'proq tijorat foiz baraka ko'rdilar. Anchagina foydalar qilindi. Nihoyatda chiroylik baraka bilan qaytib keldilar. Ancha muddat o'tdi. Xadicha onamiz har kuni karvonni kutar, nima yangiliklar bilan kelishlarini intizor bo'lib kutardi. Qaytib kelganlardan keyin Maysarani oldiga chaqirdilar va aytdilarki, "Nima ko'rding?" dedi. Maysara xizmatkori, "Ey bekam," dedilar. "Men ko'rgan narsalarda aytsam, inson ishonmaydi," dedi. "Allohga qasamki, bunday insonni ko'rmaganman. Karvonga chiqib to borgan joyimizga qadar tepamizda doimo bitta bulut soya qilib ketganini ko'rdim. U bu inson juda muloyim, viqorlik, hech kimga yolg'on gapirmaydigan, nihoyatda ajib bir husn xulq egasi ekan. Savdolarimizda ham yolg'on gapirmadi, biror marta ham yolg'on gapirmadi. Hattoki bittasi bilan tortishib qolganda bir narsadan hayron bo'ldim," dedi Maysara. "Nimadan?" degan edi. U kishidan Butni nomiga, Lut va Uzo nomiga qasam ichishni so'raganida, bu zot u qasam ichishni talab qilganiga qarab, "Men hayotimda, umrimda biror marta but nomiga qasam ichmaganman va butga e'tiqod qilmaganman," deb javob berdi. Bu javobidan men hayratlandim, dedi. Ushbu gapni eshitar ekan Xadicha onamiz beixtiyor o'ylanib o'tirib mulohaza qilib qoldilar va ajab ermaski, mana shu zotga juhti halol bo'lsam deb orzu qildilar. Alloh Xadicha onamizni qalbiga Muhammad alayhisalomga bo'lgan ajib bir ilohiy muhabbatni joyladi. Ana shundan keyin Xadicha onamiz asta o'rtaga odam qo'ydi, Abu Tolibni oldiga yubordilar. Abu Tolib ham bundan xabardor bo'lar ekan, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan maslahatlashdilar va rasulimiz alayhisolatu vasallam Xadicha onamizga uylanishlikka rozi bo'ldilar. Zero azizlar, o'sha mahalda urfiga muvofiq edi. U mahalda ba'zan oila qurayotganlarning yoshlari e'tiborga olinmas edi. Xadicha onamiz 40 ga kirgan ekanlar, Muhammad alayhisolam esa 25 yoshga kirganligi uchun ajablanmaslik kerak. Bu yerda bir nechta sabablar, hikmatlar bor siz bilan biz bilmaydigan. Birinchidan, o'sha davrning urfi shunday bo'lgan bo'lsa, ikkinchidan Rasulimiz alayhisolam navqiron yigit bo'lishlariga qaramasdan o'z shahvoniy hirsiga berilgan zot emasligini nishonasi, o'zlaridan 15 yosh katta ayolga uylanishga rozi bo'ldilar. Umr yo'ldosh tanlashlikda ayolning vafosini, uning fazilatini, uni husni xulqini e'tiborga oldilar. Tabiiyki Xadicha onamiz berdi. The love of Muhammad and his family is my true religion.